Assalomu alaykum azizlar, men sizlar bilan Farid Umushboyev. Azizlar, agar kanalimga yangi bo'lsangiz, podstava like bosishni unutmanglar, chunki bundan ham ajoyib g'aroyib bo'lgan. Meni yangi videoroliklarimdan xabar bo'lishlaringiz uchun do'stlar, qanuni videorolikni boshladik. Mana do'stlar, mana hamni ajoyib chiroyli sanduqlar, ya'ni mana ko'rishingiz mumkin, katta, kichik sanduqlar, chiroyli bir-biridan go'zal bo'lgan mana chiroyli ajoyib sanduqlar bor. Mana sanduq do'koniga kirdik. Hozir mana shu sanduqlar haqida men sizlarga mana shu sanduq narx-navolari haqida mana men sizlarga hozir tanishtirib o'taman. Agarda kimdir qiziqqan insonlar bo'lsa, marhamat, videorolikni tomosha qilinglar oxirigacha va mana narx-navolardan bilib olishingiz mumkin. Agar biror qiziqqan inson bo'lsa, nomer telefonlarini silkada yozib qoldiraman. O'zingiz yana telefon orqali, muloqot orqali narx-navolarni kelishib olishib bemalol foydalanishingiz mumkin do'stlar. Mana shunday chiroyli ajoyib sanduqlar mana ko'rishingiz mumkin do'stlar. Mana bir-biridan chiroyli ajoyib sanduqlar bor ekanlar. Andres albatta Istarafshan shahrida o'zimizning o'ra tepada do'stlar. Mana ko'rishingiz mumkin mana shunday sanduq do'koni mana do'stlar. Mana bir-biridan chiroyli ajoyib sanduqlar. Mana do'stlar mana shunday chiroyli ajoyib kichkina sanduqchalar. Naha shampun Yaxshi, 120 so'm bahay, 80 so'm bahay, 60 so'm. Mana do'stlar, mana ko'rib turganingizdek, mana 120 so'm, 80, 350 so'm do'stlar. 450 gacha bor. 450 gacha bor, ha? Mana shu 450 so'm, mana shu hozir. Men bolasimdan. Hozir 450. Mana do'stlar, bola chasimdan 450 so'm. Xo'p. Mana bu yonimizdagi sanduq. No champ. Yo'q. 380 so'm bo'lacha. Bular 380 so'm ekan. Bolachasi bilan do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin, qanday chiroyli, ajoyib mana yonida bolachalari ham bor. 380 so'm narxi. Na shampun 450 so'm. Na machashka 420 so'm ekan do'stlar, mana bolachasi bilan ko'rishingiz mumkin, qanday ajoyib, chiroyli. Minash. 80 so'm mana bu narxi hozir bolachasi bilan do'stlar mana ko'rishingiz mumkin. Narxi 300 so'm. 300 so'm mana do'stlar, hatto 300 so'mga mana yana bunda sanduq bor ekan. Albatta mana shunday chiroyli ajoyib mana ko'rishingiz mumkin, qanday chiroyli sanduqlar. Xo'p, qanday chiroyli ajoyib do'kon, mana shunday sanduqlar. Do'koniga kelinglar do'stlar, tashrif buyuringlar. Men nomer telefon silkada qoldirib yozaman. Telefon orqali yana o'zlaringiz muloqot qilib, narx-navolar kelishib olasizlar degan umiddaman do'stlar. Xo'p, yana bundan boshqa yana bir sanduqlar bor. Oddiy, ya'ni o'zimizni milliy turdagi sanduq bor. Hozir men ko'rsatamiz. Mana do'stlar, ko'rishingiz mumkin, mana bu sanduqlar. Narxi shampun 150 so'm. Mana do'stlar, eng arzon mana 150 so'm. Eng xudashmi, bachcha shu xudash. Bir o'zi mana 150 so'm ekan do'stlar. Mana shunday 220 so'm. Yana bola 220 so'm ekan do'stlar. Ha, yana o'zlaringiz telefon qilsangiz yana arzon qilib berishadi umiddamiz do'stlar. Do'stlar, bugungi mening videorolik mana shunday chiroyli ajoyib sanduq do'kondan iborat edi. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa, podstava like bosishni unutmanglar. Toki bundan ham chiroyli ajoyib bo'lgan videoroliklarimdan birinchi bo'lib boxabar bo'lishlaringiz uchun. Adres do'stlar, Istarafshan shahri. Xo'p. Ijoba. Buxoriy markazi. Xo'p. Istarafshan markazi bozorida ekan do'stlar, kelinglar, albatta tashrif buyuringlar, mana bemalol foydalanib olib borib foydalanib yurishingiz mumkin do'stlar. Kelgusi videorolikda ko'rishguncha, xayr, sog' omon bo'linglar.